Birodarlar, bu video syomkamiz akalar maxsus bo'ladi. Bunaqa sog'liqlar akalar har doim ham kelavermaydi. Chunki sog'liqda o'ta velikanlar akalar. Haqiqiy anguslaridan keldi akalar. Like bosishga arzisa agar bitta like bosib qo'yasiz, inshaalloh sizni qo'rangizda ham akalar bo'lsin deb qolamiz da xolasa. Chiroyli syomka qilib beramiz. Qo'ylarni zo'ridan kelgan, katta velikan qo'ylarimizni akalar kuchlilardan kelgan. Assalomu alaykum, hurmatli Chorobozor YouTube kanali qadrli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan birodarlar, aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va bo'g'oz sog'liq ishqibozlari. Mana bugun xudo xolasa haftaning yakshanba dam olish kuni akalar. Mana bu qo'ylarda akalar dam olish kunida dam olishga ko'rasiz xudo xolasa. Akalar, zo'r video syomka tayyorlaganmiz. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz, ya'ni Ilhomjon akamizning qo'ralariga kelganmiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar faqat bo'g'oz sog'liqlarimiz chiqadi, xudo xolasa nah bo'g'ozlardan akalar. Qo'ylarimiz akalar hammasi ko'radigan bo'lsangiz yelinlab yotdi. Hozir bitta ushlab ko'rsatib, chiroyli qilib ma'lumotlarni birgalikda Ilhom akamizdan beramiz. Ilhom aka, assalomu alaykum. Xudo xolasa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Maza yaxshimi aka? Xudoga shukr. Yangi joylarda qo'ylarda boshqachalar bilan aka. Xudo xolasa. Mana akalar, bunaqa sog'liqlar har doim ham kelavermaydi akalar. Shunaqa, hali inshaalloh qo'ydi sorta bo'yiga ishqiboz odam bor, endi bundayroq qo'yga ishqiboz odam bor. Bundayrog'i ham bor uka, kelishaveradi. Anaqa qo'ylar bizga syomkaga chiqishmaydi. To'g'risi gap. Xo'p, Ilhomjon aka, bugunga nechta sog'liq chiqaramiz endi? Hop, beyda 35 ta sog'lig'imiz bor, Alisher. 35 bor. Ko'p emas, bilasiz, lo'nda qo'yib kelaman, zo'r qo'yib kelaman. Mana aka. Tagini ko'rsatib qo'y, uka. Langillayapti tagi. Juda yaqin. Beliga bemalol yotib olsangiz ham bo'lar ekan. Ha, bemalol ustiga kurash ham tushaveradi, hop. Hop, ichida oqidan bor, sarig'idan bor. Bitta jigardan ham ko'rdimmi, jigar rangidan? Ha, jigar rangi ham. Jigar rangidan ham bor. O'ta go'zal. Qo'ylar naqa Ilhomjon aka? Alisher qo'ylarni ko'ring. Mashallah. Mana yerini ko'rsatib qo'ying. Mashallah, har birimiz nasib qilsin. Ishlarimiz ham 6 tish. Alisher, 3-qorin. Qilich. Jonivorni qarang. Qo'chqorni ham zo'rni qo'shib qo'yibsiz aka? Ha, qo'chqor mana hechga keldi Alisher. O'zim ekitishmi qo'chqor? Ekitish keldi, yorib qolibdi. Lekin qo'chqor toza ekan lekin. Qo'chqorimiz yaxshi qo'chqor. Mana. Garbanosga bular. Ha, garbanoslari ham hamma yo'q, ko'ryapsiz. Rangilari, sveti, xudo xolasa mana qo'chqorning raziyasidan qarang, oyoq uzunligi. Xudo xolasa qo'chqor akalar o'zi aslida olganda qo'ydi ichida yurganmi deyman bu. Bu sog'liqchida yurgan, ha. Orcha semizmas ekanda. Mana shu qo'yimiz bilan perta mana shu qo'yimiz bilan. Nechta buni soni Ilhomjon aka hozir? Mayli 15 dona, Alisher qo'chqor bilan, ha. Mana. Qo'yimiz 4 tish mana. Toza arashanda. Xudo xolasa hurmatli tomoshabinlar, mana shu qo'ylarni xudo xolasa obunachilarimizga tavsiya qilamiz akalar. Hop, Ilhomjon aka, buni asosan yoshi qanaqa? Ehtiyot bo'ling. Hop. Beyda 4 tish 6 tish Alisher bu qo'ylarimiz. 4 tish 6 tish. Asosan qarisi yo'q-a, xudo xolasa. Yo'q. Qarigani yo'q. Ehtiyot bo'ling. Qo'ydi vesi katta-da Ilhomjon aka. Ha, yotib bor. Xudo xolasa buni ustiga bosib qolsa yomon bo'laveradi bu qo'ylar. Bu endi shuncha vesda to'g'risi aytganda bir ko'tarib yurish ham oson emas, chunki bir yaqin bir 100 kg atrofida chiqadi-a? Shunaqa. Oldi. Ha, eng pasti ham 85 kg, 80 kg atrofida bo'lsa kerak, Alisher. Yo'lda qilib beramiz-a obunachilarimizga. Puli o'ta qulay. Buni tomosha qilishsin. Otangga rahmat deb berishadi oxirida. Alloh. O'zi aytkizib beradi. Mana shu qo'yimiz ham o'ta yaqin. Alisher. Ana. O'zi yellari qo'zg'ab. Hammasi yerin qo'zg'ab qo'ydi. Mana bitta o'tsin ko'ringlar mana. Bitta o'tkiz. Xudo xolasa akalar bunaqa qo'ylarni syomka qilsangiz ham maza qilasiz. Buni ko'rgan odam ham maza qiladi. Olib boqishsa ham maza qilish. Mana qo'ylarni qarang. Yoniverladi. Vallahi qarang, Alisher, bu qaysisini ushlasang, keyin chiqaveradidan qo'ydi qarang. Bo'ylar nechaga beramiz buni, Ilhomjon aka? Bo'ylari 85 balandroq bo'lsa kerak, Alisher. O'lchab ko'rganim yo'q. 85 sm atrofida aka. Bunaqasi to'g'risi aytgan akalar har doim ham kelavermaydi. Yaxshi qo'y qilasiz. Endi mana shu sog'lardan o'zingiz o'ylab ko'ring, qanaqa qo'zi tushadi deb o'ylaysiz. Jonivorda ig'vollig'ini Alloh taolo bersa aka, yaxshi qo'zilar tushadi xolos. 85-90 bo'yda, shunaqa. 85-90. Ilhomjon aka, bu yerda 14 ta sog'liq, bitta qo'chqor. Ha, bir dona qo'chqorimiz bor. Komplekt ekanda. Shunaqa, bitta. Al, olsa ham, olmasa ham qo'chqorni qo'shib qo'ydik, Alisher. Mashina ichida kelibdi. Narxini endi bir kelishtirib aytamiz Ilhomjon aka buni. Uka, men bu qo'yni zo'ri kelib qolibdi deb 8 million, 8,5 million narx aytmayman, uka. Ha. Buni yo'lida aytib qo'yag'lar. Turishini qarang. Ha. 8 million kami bor, Alisher. Kami ham bor. Kami ham bor. 8 million aytmayman. Chiroyli qilib o'tib beraman. Qancha o'tamiz aka buni? 7 million 700 mingdan. 7 million. 7 million 7,5 qilsak-chi aka, nima deysiz? Sizlar o'zingiz ketaveradi, uka. 7 million 500 mingdan 7 million 500 mingdan ketaveradi. Mana akalar. Ammo o'tib ber qilishmasmi, Alisher, to'g'risi gap. Endi bizga ham yengil qolish kerak-da. Dunyo foyda qilmaydi ammo.
Iloji bo'lsa buni tepasiga kelib, Alisher. Ha. Ko'rib olishsin uka. Hammasini. Ha, hammani ko'rib olishsin, maza qilishadi. Biz bugun yakshanba, dam olish kuni ko'pchilik yo'lga chiqib borishi mumkin aka. Ha, behijolat. Mana qo'ramiz ochiq uka, yotqani joydan yotqanga ham joy bor. Xohlasa agar bir kishi oladigan bo'lsa ham akalar, hamma to'liq ma'lumotlarni beriladi. Masofadan turib endi ko'pchilik ulgurmay qolishi mumkin, lekin tepasiga kelib aka realni qo'ydi ko'rib oling. Qo'yimiz birada 8 kishi ham yo'q Alisher. Kelgan odamga bittada yo'qadi Ilhamjon aka. Ha, maza qiladi uka, shuni ko'rganda bo'ldi, menga baraka deyaveradi. Xudo xolasa qo'ylar yaxshi ekan lekin akalar. Mana shu oq qo'ylarimiz ham bor, Alisher, mana oq qo'ylarimiz ham. Neresi ushab kelgan? Mana, tagi naq. Endi buni o'zi ko'z ko'rib turgan ekanda, chunki bo'g'oziga ham yaqin bo'lib qolibdi hammasini. Mana. Buni bittasi 4 tish, bittasi 6 tish mana. 4 tish bunisi 6 tish. Ona bola ekan. Hammasini ochib berilaveradi. Ha, mana. Ona bola ekan mana. 6 tish. 6 tish. Bitta 4 tish, bitta 6 tishi bor. Ona bola ekan, mana shu ikki qo'yamiz. Mana. Jupaganda. Jonivorlar. Xo'p, 7 million 500 ming so'mdan akalar bir joyga optim narxiga ketdi. Xohlasangiz qo'chqorni qo'shib oling, xohlasangiz qo'chqorni tashlab keting. Lekin qo'chqorda akalar, qo'chqor ichida ketadimi? Ha, qo'chqor shuni ichida u hali 800 dollar, 1000 dollar deyilmaydi. Alisher, mana ichida keldi. Bo'laveradi aka. Ha, yengil bo'lmasa qarang, bunday qilamiz. Qo'chqorda o'zini alohida olsa ham beraverasiz. Ha, qo'chqorda o'zini ham beraverasiz. Agar mabodo birta sog'liq juplab jo'natib yubordi desa ham, bitta qilib beraveramiz. Yakkalabga nima deymiz narxini buni? Yakkalabga kelishamiz Alisher. Endi ko'rib turibsiz, bu hali joyaniga 5 ta qo'limda o'zimga tiqib olmayman. Yengil-yengil hali qilamiz, kelishamiz uka ustiga. Nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Yo'q, yo'q, xudo xolasa bir hafta yebichariga, yo'tal-po'taliga bir hafta kafolat. 3 ta oqi bor ekan, qolgani sariq, bitta qorasi bor ekan. Bitta jigar rang bor ekan, qolgani sariq akalar. Ishqibozlar bo'lsa akalar, yebichariga bir hafta garantiyasini beriladi, kafolati. Qo'ylar eng muhimi yosh. Yoshi yosh akalar. Xudo xolasa tavsiya qilaman akalar. Buni bitta olib ham bunaqa qo'ydi paralasha olmaydi, Alisher. Biz ham rosa mehnat qildik, talamash qilib yurib oldik kerak bo'lsa. Kelishsin, bitta maza qilib olishsin bo'ldi. Boqishada boshqa hech narsa emas. Endi bozordan ham bunaqa xillab terib olish qiyin. Ha, qiyin, juda qiyin. Xudo xolasa akalar tavsiya qilaman. Yaxshilari doim siz uchun maxsus bo'ladi, faqat Chorabozor kanalida akalar. Like bosasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Eng zo'rlarini sizga biz taqdim qilamiz akalar. Bo'lmasam keyingi partiyalarimizni sekin olib chiqib ko'rsataveramiz akalar. Bizning vaqtimiz bor chegaralangan. Buni ming ko'rsatganimiz bilan obunachilarimiz o'zi maza qilib tomosha qilishsin aka. Xohlasa keyingi partiyamizga ham zo'rlari chiqadi akalar. Hurmatli tomoshabinlar, mana keyingi partiyalarimiz akalar. Sariqlaridan, xudo xolasa. Bularda ham akalar mana ko'pini akalar yellar tashib qoldi. Ilhom aka qo'chqirdan chiqqanmi hammasi buni? Bularning hammasi qo'chqirdan chiqqan Alisher. Mana. Voy jonivorlar. Sog'lomligi zo'r, xudo xolasa. Ha, Alisher o'ynab turibdi, xudo xolasa. Ikkinchi partiyamiz ham lekin yaxshi. Bayda yash qo'ylar Alisher. Ha. Hop, 2 tish, qo'zi 4 tish. Bitta 6 tishi bor. Hop, qo'zi 2 tish 4 tish ekanda, 6 ta. Shunaqa. Nechta soni buni? Hop. Bayda 14 ta. 14 dona mana akalar. Bitta ko'rib oling akalar. Qo'ylarni yaxshi ekan bu ham. Narxi yengil bo'ladi, xudo xolasa. Ha, ulardan ancha yengil uka. Mana. Mana shu qo'ylar 4 tishmi? Mana bunaqa qo'ylar tagini ko'rsatdim. Mana, tagi ham bunaqa ekan mana shuni. Mana 4 tish. 4 tish. Qirg'izistonni qo'ya. Ha, Qirg'izniki, birkalari bilan turibdi. Mana akalar, o'ta belgikanidan bu ham. Bo'ylari 85 atrofiga chiqib boradi. Shunaqa, 85 plus minus. Plus minus. Hisoblan chiqarib olasizlar kerak. Endi 90'lar ham bor, uning ichida ham uka, ha. Bo'ldi aka. Eshitdingiz buni, Ilhom aka? Bayda 14 dona. 14 ta. Xudo xolasa akalar, yosh, sog'lomligi, xudo xolasa garantiyasi beriladi akalar, mana. Endi 2 tish o'tibdi. Yosh ekan lekin qo'ylar. Xudo xolasa akalar, hammasi ham akalar nasldor Qirg'izistonda sog'liqlar akalar. Buni ham optimga bir joyga olaman degan obunachilarimizga qancha narxi Ilhamjon aka buni? Meyda ham hali meyda juda qilib, hali qilmayman, savdo qilmaylik aka. 7 milliondan bo'lsa bir joyga yetkazib beraman. 7 dan. Dastlabki ichida yetib boradi. Dastlab kelishilgan pulni ichida aka. Uyga boradi, shuni qo'rasa qamaydi, o'sha yerda pulni sanab berishadi. Bo'ldi aka. 7 million so'mning ichida aka, dastlabkasi ham. Xudo xolasa qayerdan bo'lsangiz ham Namangandan turib, akalar Samarqandga dastlabki qilib berishyapti akalarimiz. Xudo xolasa duo qilib qo'yasizlar, hammalarining ishlariga rivoj bersin akalar. Mana shu onlayn qancha kuchaygan sari akalar, to'g'ri aytganda dastlabkilar butun O'zbekiston bo'ylab qilib berilaveradi. Faqat sizlar paddeshka qilib qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi, xudo xolasa. Like bossalang birinchilardan bo'lib boradi sizga akalar, mana. Qo'ylarni narxligi akalar. Mana shu 2 partiya Ilhamjon aka. Ha, o'zi ko'payib kelmaymiz, o'z bilasiz, 40 ta 50 ta lo'nda qo'yib kelamiz, mondali qo'yib kelamiz. Bo'ldi aka. Mana shularda akalar yakkalab mana
o'zi ajrasib qo'y ko'rinadi mana. Ha, bular bitta qilsa o'zi bitta yurgizsa ko'rinadi, yomon ko'rinadi. Yakkalab osalangan akalar ishqibozga tavsiya qilaveraman akalar. Xotirjam akalar ikkilanmasdan olavering, haqiqiy nasl. Sizga qo'chqaringiz zo'r bo'lsa akalar 2 yil qo'shib bolasini olaverasiz, xudo xolasa. Hurmatli tomoshabinlar, sizga manzilimizni bir qator eslatib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariqishloq akalar. Qatag'on mahallasi. Bugun kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Bunaqa yaxshilarni xudo xolasa o'tkazib o'rmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Do'stlaringizga xotirjam padli safar kanalimizni ham tavsiya qilib qo'yasiz. Hali 5 millionlik, 4,5 millionlik qo'y so'raganga ham bor uka. Ayda turibdi, unaqa qo'yni chiqarmayman bilasiz internetga. Bo'ldi aka. Kelishaveradi unaqa qo'y so'ragan. Telefon qilishaveradi, ha. Hurmatli tomoshabinlar, aloqaga chiqsalaring, lakaslar tashlab tepasiga ham kelib ko'rib oling. Hurmatli tomoshabinlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.